davlat boshqaruvini takomillashtirish va rivojlantirish bo'yicha qator tashabbuslar bilan o'zini oldiga maqsad qilib qo'ygan va shu tashabbuslarni ilgari suryapti. Birinchi navbatda bu ijro hokimiyatini partiya fraksiyalari bilan birgalikda har bitta ijtimoiy masalalar bo'yicha qarorlar qabul qilinish jarayonida albatta maslahatlashuv institutini joriy etish. Bu maslahatlashuv instituti kelgusida nima beradi? Bu birinchi navbatda mana shu eng chekka hududlarimizdagi muammolarni, masalalarni ko'tarib chiqayotganda, o'shlarni hal qilish jarayonida, demak, ijro hokimiyati albatta joylardagi kengashlar bilan, deputatlik korpuslari bilan, partiya vakillari bilan maslahatlashuv o'tkazgandan keyin, deputatlar va siyosiy partiyalarni fraksiyalarini vakolatlari va huquqlarini yanada kengaytirish. Bu orqali, demak, o'sha birinchi navbatda hududlardagi kengashlarda ijro hokimiyati yoki boshqa davlat organlariga kengash talabi bilan yoki deputatlik so'rovi bilan chiqishlari va ularni bajarilishi, ijro etilishi bo'yicha vakolatlarini kuchaytirish masalalariga qaratilgan tashabbuslar.